Assalomu alaykum, Dastur Uz TV'ni hurmat bilan kuzatuvchi aziz yurtdoshlar. Bugungi birinchi darsimizni veb-saytlardan qanaqa foydalanish, ya'ni serverlardan. Bizning telefonimizga eng kerakli serverlar hisoblanadi. Demak, bizga igsmservice.com sayti kerak bo'ladi. Bundan ro'yxatdan o'tishingiz shart bo'ladi foydalanish uchun. Avvalambor bu saytni tanishtirib o'tsam, bu GSM servis xizmatlari uchun xizmat qiladi, ya'ni telefonlar uchun. Va mana bu yerda iCloud va boshqa turdagi barcha xizmatlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, bizga eng qulayligi uzusi bo'lsa, O'zbekiston so'm birligida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Sizlar qiynalib, bugungi kurs qanaqa va qanaqa hisoblanadi deb o'tirmaysizlar, demak, veb panelimizning o'ng tarafida uzusini bossangiz, o'zbek so'm birligida ko'riladi va ko'rayotganingizdek kunlarni mana qanchada bitish haqida bizga ogohlantirish ham beradi va qanchada bitishi. Ko'rayotganingizdek mana servislar Xiaomi, iCloud, BPass va boshqa xizmatlar, hamma xizmatlar o'zida mujassam qilingan. Demak, bizga eng keraklisi ro'yxatdan o'tish. Demak, kapchani bosib olamiz. Ko'ryapsizlar. Demak, username, demak, sizlarning nicknameingiz, hisob nomingiz. Demak, men hozir testovoy bo'lgani uchun test deb yozaman. Parol 8 tali bo'lishi shart. Parol o'ylab topasizlar va esingizda turish kerak ismingiz. Masalan, Sarvar Dili Palonchiyev. Xo'p, pochtangiz bo'lsa pochtangiz, demak. Sizlarda pochta mavjud bo'lsa, pochta, demak, endi telefon raqam. Pul birligi albatta O'zbekiston so'mida belgilaysizlar. Country O'zbekiston. Mintaqamiz, demak, O'zbekiston. Til sizlarga o'zingizga qulay tilni tanlaysizlar. Menga misol uchun ingliz tili qulay. Demak, test allaqachon bor deyapti, demo qilamiz. Bunda. Demo qilamiz. Allaqachon bu user bor deyapti. Endi men demo qildim. Bosdik. Parolin. Mana o'sha bizani pochtamizga link bordi. Hozir men pochtani tekshiraman. Sizlar ham xuddi shu ishni qilinglar. Demak, menga pochtamdan xabar keldi. Ana endi aktiv bo'lgan to'g'risida sizga aytdi. Endi bemalol men kirsam bo'ladi, chunki aktivlashtirib qo'yishingiz kerak. Demak, men demo qiluvdim. Demo. Mana o'rtoqlar, uje menda hammasi tayyor. Qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, administratorga murojaat qilasizlar. Administrator. Tak, mana bu yerda xabar yozasizlar. Agar administratorlar faol bo'lsa, sizlarga tez orada javob beradi. Demak, valaykum assalom. Bizani username nomi, demak, user nomimiz demo. Xullas, demo deb yozasizlar. Demo bo'lsa, hozir o'zingiz demomi deyapti. Yangi userdan demo deb tasdiqlayapman. Demak, o'rtoqlar faol bo'lgandan so'ng mana ko'rasizlar, boshqaruv paneliga o'tamiz. Boshqaruv panelida buyurtma berish yo server xizmatlariga yoki email xizmatlariga. Demak, mana o'sha panelimiz, ish stolimiz ochildi.
ko'rayotgan edi. Keyingi darsliklarda biz hisobimizni bot bilan ulashishni, ya'ni himoyalashni o'rganamiz.